boshlab xitoyliklardan kelib chiqqan koreyslar Seuldagi Garibon tumaniga joylashdi. Shunday qilib Xitoy hududi vujudga kelgan. Bir vaqtning o'zida u yerda to'dani tashkil qilgan Xitoy gangsterlari ham joylashgan. 2004-yilgacha bunday to'dalarning ko'pgina turli xili mavjud edi. Bu film 2004-yilda Seul politsiyasi tomonidan Xitoy-Koreys to'dalarini qo'lga olish ishlari bo'yicha olib borilgan operatsiya ishlariga asoslangan. Barcha ismlar o'zgartirilgan va o'ylab topilgan. 2004-yil mart oyi. Xitoy hududi, Garibon tumani. Chichvara, to'g'rama piyozli chichvara. Bir dona satiga 1000 won. Kep qoling. To'g'rama piyozli chichvara atigi 1000 won. Kela qoling. Bu qanchadan? Bumi 1000 won. Ha, seni mablag' haromi. Haromi. Mana senga. Mana senga. Oy, oy, nima bo'lyapti? To'xtang. To'xtang. O'zingizni bosing. Nima qilyapsan, ey? Bo'ldi, urushmanglar. Bo'ldi. Qo'lingdan kelgani shumi? Ha? Endi o'zingda qol. Qani ke. Seni hozir chavaqlab tashlayman. Kela qol. Qani ke. Ha, ha, bilaman, bilaman. Kechirasiz, kechirasiz. Mashina ustaxonada edi. Men taksida yetib oldim. Yangi avto yuvish joyidagi bilyardxonagami? Bu yoqqa ber. Bu yoqqa ber. Ber dedim. Ayyo'q, hech narsa. Bolalar raqsga tushyapti. Siz bu yerda nima tomosha ko'rgani keldingizmi? Darrov bu yerni tartibga keltiring. Ha, deyarli yetib keldim. Birodar, bu yerda pichoq sotma degandim-ku. Ma. Rahmat. Demak, uni shu yerda ko'rgansan. Ha, bir kun ko'rdim xolos. Xo'sh, keyin nima bo'ldi? Nima gap? Nima bo'lyapti? Keyin nima bo'ldi? Kapitan uchrashuv qilayotdi. U xurliqoni o'zi-ku. U faqat qo'li uchun model ekan. Sen hech narsani tushunmaysan. Baribir xurliqoku. Hoy, hoy. Menga qon to'xtash uchun biron nima bering. Bu yerda nima bo'ldi o'zi? Uni ta'qib qilishgan, keyin bu yerda pichoqlab ketishdi. 180 bo'yli, harbiy pijakda bo'lgan. Ha, boshqaruvchini aytishchi, u tez-tez nima bo'pti? Yolg'iz o'zi bo'lganmi? Yo'q, sherigi bo'lgan, lekin u qochib ketgan. Qon hali oqishda davom etadi. Tinch yoting, iltimos, tinch. Shoshmang, shoshmang. Nima gap ekan? U ilon to'dasidan. Ha, ha, qayerdasan? Ha? Ilon to'dasi, Xitoy. 10 daqiqadan keyin shu yerda bo'l. Hoy, hoy, o'ynashni bas qilinglar. Xo'jayin, bizda hammasi tayyor. Ilon to'dasining boshlig'i Sant Heyer. Yani, darrov qurollarni tashlanglar. Darrov. Xo'jayin. Kuppa kunduz kuni urush qo'zg'amoqchimisanlar? Gaplashib olishimiz kerak. Yigitlaringni tartibga solib qo'y. Yigitlaringdan birini bilyardxonada chavaqlab ketishibdi. Buni kim qildi? Jabr ko'rgan biz-ku. Nima deyapsiz? Buni kim qilganini aniqlagani keldim. Bu Xulan edi. Isu to'dasidan. Kim o'zi u? Nega bunday qildi? Mana shu zalmi? Bayroqlarni ko'pligini qarang. Ushla uni. Ushla. Bu yoqqa. Bo'l. Yugur. Politsiya.
Qani, o'tkazib yuboring. Yanday Xitoylaridan iborat bo'lgan Isuv to'dasi. Joyingizdan jilmang. Nima bo'lyapti? Zerikib qoldingizmi? Bo'lmasa birontangni tusoq qo'ymayman. Qani u? Hoy, bu yoqqa kel. Bu yoqqa kel, itemjon. Meni bechora tizzalarim. O'rningdan tur. Bol. Tur harome. Nima? Uni shu bilan bo'g'izlaganmiding? Qayerda edi? Mana. Mana bunga sol. Toshini ter. O, ola ahmoq. Eshak. Odamga quloq solay demaydi bular. Ha, yaramas. Hoy. Eshitapsanmi? Hoy. Hoy, nafas ol. Nafas ol, hoy. Obbo. Qani. Seulda yaxshida. Xo'jayin, biz ham pul ishlab o'zimizga bino sotib olishimiz kerak. Yomon fikr emas. Ko'rmasan nima balo? Men qarzlarni undirish bo'yicha chempionman. Qani yot. Jinoyat shahri. Kim Chixon tumanining politsiya mahkamasi. Ma, ichib ol. Ha? Ma. Ichib ol dedim. Hammasini boricha gapir. Men esa ishingni yengillataman. Buni chan suv yurganmidi? Nega bir insonga pichoq bilan hujum qilding? Ha? Bu yerda aytib bermasang tinch yashashingga qo'ymayman. Quloq sol. Sen politsiyachiga hujum qilgansan. Buni uchun o'tirmoqchimisan? Jin ursin. Javob ber. İndamastik oyunu oynayımız mı? Ma, uşla. Ay, Binşi. Ha? Hakikat konası ge. Hakikat konası ge. Bu ne için? Bu senge. Kana, dur akol. Bu ne gerek? Bekha ki. Gele ver. Ne mi bunu yaptı? Doğru otur. Doğru otur. Nega qarayapsan, harami? Bo'yningni sindiraman. Binchik. Ha. Tur, qani tura qol. Tur dedim senga. Xo'sh. Xo'sh. Yana bir marta so'rayman. Qayerda to'xtagandingiz? Bilard xonaga borganimni kim bayonnomaga yozdi? Muavin yaqinda kirib o'tgandi. Ahmoq, uni meni tasdig'imsiz jo'natib yubordingmi? Kechiring, uni o'zi olib ketgandi. Bayonnomada yozganlaring uchun kallanga bir tushirgan bo'lardim-ku. Nimalarni yozib tashlading? U yerga to'g'ri golf maydonidan borganimni nega yozding? Kallavaram. Bunaqada meni go'rga tiqasan. Nari tur, suriling, odamlar o'tib ketsin. Nima bo'lgandi o'zi? To'dalar jilobini yo'qotganiga qariyalar sarosimaga tushib qolibdi. Shu yetmay turgandi menga. Bu seni vazifang emasmi? Endi buni ham men to'g'rilashim kerakmi? Kapitan bo'lish g'irt qalbi ekan. Binchik, kamerani ol, ekskursiyaga borib kelamiz. Xayrli kun, kapitan. Xo'jayiningiz qani? U bu yerda emas.
mi? Hazırlaşma yapma. Hancasını tek kızganını kara. Oynayveriler, oynayveriler. Rastlanan yol mu kendim? Lekin kim lağman kaynatıp onda? Ha, onda yuvala kalamız. Ve palakat. Bekar kepmiz. O, şu yerde oturgan mı deyin? Biz tekşir otkazetken. İsu todasının başlığı çayın İsu. Nima deyapsan, men hal ağzımın açganım yok ki. Oşa nusha, ozıca hareket kılgen. Bu kel osarga qara. Kulak sal. Kana çıkar. Biz demokratik mamlakat mas. Qing'ir ishlaring menga ayon. Tushundingmi? Qanday qing'ir ish? Hammasi qonuniy bo'lsa. Kutyapman. Bir, ikki. Tezroq, men shoshyapman. Tezroq. Mayli, qani sen birinchi. Boshla. Nima men? Hammasini o'zi boshladi. O'zingchi nega odamni pichoqlading? Qani gapir. O aytmaydi. Agar senikilar biz tarafga burun suqsa, men ularni butun umrga majruh qilib qo'yaman. Umuman aralashmaydi. Beshi. Ha, xo'jayin. Bugun ularni do'koni bo'ylab reyd o'tkazamiz. Men uzr so'rayman. Toray. Ahmoqsan sen. Meni tiz cho'kib kechirim so'rayitvachcha. Voy, sen sasigan tullaga. Hozir o'zingni tullagingni chiqaraman. Men uzr so'rayman. Endi sen darhol Çindildan, çindildan. Yaraşıylar. Men uzr so'rayman. Mayli. Binshi. Eshitaman. Haligi paranoidni ber. Bu polaroid deyiladi. Yaqinroq o'tiring. Bir-biringizga qapishib o'tiring. Yana bir marta. Bir. İki. Qanaqa chiroyli tushdinglar. Har biringiz bittadan oling. G'azabingiz kelganda suratga qarangda, xotirjam tortinglar. Endi siz bir oilasiz, tushunarlimi? Nega siz ham yurtlar bir-biringizni o'ldirishga buncha oshiqasiz? Do'stlashinglar endi, tushlik qilishga birga boringlar, birgalikda xaritga boringlar. Bo'ldi, men ketdim. Ha, ketaver. Tuturuqsiz ovsarlar. Biz ham boramiz. Buncha tor bo'lmasa. Ha, seni Xitoydan qizlarni olib kelyapti deb eshitdim. Yo'q, ular o'zi men oldimga kelishdi. Qara, qo'limga tushsang ta'ziringni yeysan. Hisobni to'lab qo'yarsan. Gap. Bu nima? Qara, ham yurting tashrif buyuribdi. Xo'jayin. Sen onun hocayını mısın? Sizler kimsiz? Kim bulardık? Salıklı kucularımız. Yigitlerinden biri karz olgan. Üç aydan beri kaytarmaydı. Hocayın, ben 30 milyon olgandım. O ise 200 soru yaptı. Sen umuman kim bola? Kanca bir iş gerek? 200 milyon. Lekin ben onun parmaklarını tortup aldım. Şimdi 190. Bunday qilib bo'lmaydi-ku. Tangri bergan inoyatdan sizlarda juda kam ekan. Bu yetib qolishi mumkin. Sen o'zing meni kimligimni bilasanmi? Qayerdan ham bilardim. Axir men oddiy pul yig'uvchiman. Seni qara ya. Aqldan ozganmisan deyman.
sen kimsen? Ha? Ne mi? Xırıma. Qattıqroq gapir desek. Darhol uni qo'l oyog'ini kesib tashlang. Qarz nima bo'ladi? Olamiz. Gersu. Gersu. Meni o'ldirmay, janob. O'tilaman, meni o'ldirmay. Seni qarzing bor. Afsuski o'lishga majbursan. Endi uni qarzini kim to'laydi? Ha? Xayrli kech. Xayrli kech. Negaribon tumanidagi Nunchin Korea stodasi. Band odamni nega ishdan qoldirasiz, a? Nima bilan bandsan chunki? O'tiring. Ovqatlandingizmi? Nari tur. Menga suvdan quy. Odamlar esa seni namunali politsiyachi deb o'ylashadi. Ochma, ochma, men ichmayman. Bilyard xonadagi hodisa bo'yicha xitoyliklar bilan aloqani yaxshilab oldingizmi? Men senga hisobot beraymi endi? Qanaqa hisobot? Men shunchaki qiziqdim. Siz xitoylik bilan uchrashasizmi? Bo'ldi, qil. Ukam, axir bu sen yoqtirganidan-ku, qara. Blue. O'tkir, o'tkir. Buni menga qiziqi yo'q. Ah, qo'ysang-chi. Hech narsa bo'lgani yo'q. Shunaqa ekan, qiziqma. Ey, ishlarim umuman yurishmayapti. Haligi anaq muammolar yo'qmi? Shuning uchun ham aralashma. O'qdingmi? Bu la'nat xitoyliklar begona hududda qo'rqmasdan bemalol pichoqbozlik qilishadi. Menga mumkin emas. Men hali ishdaman. Negadir tomog'im qaqrab ketdi. Ozgina dam olamiz. Meni qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddaman. Keyin ichamiz. Men bandman. Yana boshqa yerga ham borishim kerak. Axir bu o'sha o'tkir biluvdan ku. Bo'ldi, men ketyapman. Xafa bo'lib qoch. Qani darrov saflaningchi? Qani, bo'la qoling. Bo'la qoling. Komandir, sizga yangi qizlarni tanishtirmoqchiman. Ha, albatta. Salom. Salom. Bu ikkitasi yangi kelgan. Bunisi o'zimizniki. Ey, qalbi mehrga to'la bu qizni. Vaqtni tez o'tishini qarang. Navbatchiligim ham tugayapti. Muhtaram mehmon, to'rga o'tiring. Azizim, azizim, uyg'onsang-chi. Falokat, uyg'onsang-chi. Nima bo'ldi? Kirish yo'lida politsiya turibdi. Tur, tur. Politsiya nega? Ular nega bu yerda? Boshim. Jin ursin, men bilmayman. Men tamoman, sen ham tamomsan. Ertalabdan sokinma. Nima? Tursang-chi, tamom bo'lamiz. Belgilarini bilasizmi? Yuzini ko'rdingizmi o'zi? Men uni yaxshilab ko'ra olmadim. Ular bu yerdan qochib chiqishdi. Obbo! Falokat, tezroq bo'l. Qanday qilib? Ana uni ber. 14 ta qo'ng'iroq. Nima qilganim? Tezroq kiy. Aytgandim, ichmayman deb. Ahmoq. Nega kech qolyapsan? Seni qidiraverib xunob bo'ldim. Xo'jayin, siz bu yerga qachon keldingiz? Hammadan oldin kelganman. Biz sizga qo'ng'iroq qilib cholmadik. Kapitan, ular bu yerda nimalar qilishgan o'zi? Jin ursin, bu yerda nima bo'ldi? Salom. Nima bo'ldi bu yerda o'zi? 3 ta Koreyadan kelgan xitoyliklar qo'riqchini qo'lini chopishibdi. Ey xudo. Nuqul bizni navbatchiligimizda shunday xalva bo'ladi-ya. Yo'q, yo'q. Xo'sh, barcha qizlarni va xodimlarni to'plang. Xo'p. Ular 3 kishi edi. Ular menga boshdanoq yoqmagandi. Vaqtingiz chog' o'tsin. Men yo'lakda turgandim. Birdan qizlarimdan biri yugurib keldi. Men. Nima bo'ldi? Bu ablaqlar. Senga qo'l ko'tarishdimi? O'zingiz ko'ring. Bu yerni ishratxona deb o'ylayapsizlarmi? Sizlar jirkanch maxluqsizlar. Yetar. Bo'ldi, o'zingga kel. Kimga aytyapman? Ko'zingni o'yib olaman, la'nati bezori. Uni tami ketgan ekan. Kerak emas. Hajima? Kerak emas dedim senga.
Kettik. Biz gerekip gittim. Toydun mu yaramaz? Toydun mu dedim? Uzur sorayım ben. Bugün biz için yakış gün oldu. Kelin, bana bunu hem içip olay. Keyin ketemiz. Harom xitoyvachalar, jim tursangiz bo'lardi. Yana o'zini ko'rsatganiga o'laymi? Omadsizlar, ahmoqlar, ovsarlar. Chuqur kalamushlar. Buni bir yoqli qiling. Ifloslar, hammangizni o'ldiraman. La'natlar. Hozir. Bota! Yangvay saqa ahmoq. Ular qayerdanligini yoki qayerga otlanayotganini aytmadimi, mabodo? Qizlardan birini aytishchi, ular xitoy talaffuzida gapirgan. U ko'p narsani tushunmagan. Lekin ular Kingsan viloyatidan ekan. Jinursen. Men kasalxonada bo'ldim. Ablahlar uni abgor qilib tashlashibdi. Ukam. Men bu iş bo'yicha shug'ullanaman. Sen esa ko'zingni yumib ketaver. Sen nima, politsiyachimisan? Aralashma. Uka, u menga qondoshlik bo'lib qolgan. Men buni jiddiy aytdim. Yana savollar bo'lsa qo'ng'iroq qilaman. Yaxshi. Menga qara. Bu yerdagi yigitlarimiz hammasini tagiga yetsin. Xo'p bo'ladi. Qolgani chi? Bor shu, bizda yirik miqdordagi summa bo'lmaydi. Boshqa iloji yo'q. Bo'lmasa ishlab top. Qarz havoga uchib ketmaydi. Seni hayotingni saqlab qolganimni unutma. Men harakat qilaman. Sen kızlarını qayerdan olib kelasan? Biz Xitoy agentligiga 10 million to'laymiz. Ular bizga qizlarni jo'natishadi. Olib kelishda muammolar bo'ladimi? Ular taklif orqali viza olishadi. Shunday ekan bo'lmaydi. Barcha daromad keltiradigan ishlarni bajar. O'ldir, barmoqlarini chopib tashla. Agar vaziyat shuni talab qilsa. Ijara uchun soliq yig'. Lekin Isu to'dasi bunga yo'l qo'ymaydi. Kim? Ular Yanpiandan. O'yin zallar va karaoke barlariga ega. Bo'lmasa o'sha yerdan boshlaymiz. Tushundim. Xo'jayin, kriminologlar qo'ng'iroq qilishdi. Bazada ularni barmoqlari ham yo'q. Oynaxoy noqonuniy ketishgan bo'lsa kerak. Shoshmachi, to'xta. Bu nima? Bu sen emasmi? Bu siz-ku? U yerda nima qilayotgandingiz? Bu men emas. Mana kiyim ham menikida qolmas, boshqacharoq. Bo'lmagan gap. Men seni darrov tanidim. Men emas deyapman. Qani gumondorlarni qidir, undan ko'ra. Topdim, faqat sifati rasvo. Bu o'shalarmi? Ha. Yaqinlashtir. Undan yaqinroq bo'lmaydi. Sendan qanday faxrlanardim, ha? Kichik xodimlarga qanday o'rnak bo'ladi endi bu? Umuman tushunmayapman nima haqida gapirayotganingizni. Bu yerga kelinglar. Ko'chadagi yigitlardan surishtirib bilinglar, ular kim ekan. Bajaramiz. Sen chegarani bil. Bo'lmasa qamalasan. Men so'nggi kunlarda asabiyman. Ana bu kim? Ha. Sen aniq bir narsani bilasan. Qayerdan bilaman? Men bilishim kerak. Bu yerga kim yashirincha kelgan oxirgi paytlar? Nega nima bo'lsa doim men. Men umuman u barlarga bormayman. Sen menga umuman qo'pollik qilma. O yigitlar Kingsan to'dasida. G'ajib bo'lganingdan keyin hammasiga to'lab qo'y. Ularni qo'lga olmasang, seni qo'lga olaman. Bu safsata ku. Sen safsata qilma, aytganni bajar. Xo'jayin, ketdikmi? Bular hammasi qancha bo'ladi? 84 ming. 84 ming to'lay yuvar. Qanaqa 84 ming? Men o'zim bilan qo'yib oldim. Ma. 80. 84 mi? Ha, 80. Bola qol, bolakayga pulini to'la. Ma, mana bu yerda 200. Qaytimi kerak emas. O'zing. Rahmat.
Bo'pti, ko'rishguncha. Yo'lda turmasang-chi. Boladan pulni olib qo'ysang, seni o'ldiraman. Ma, sovib qopti. Voy, bir chaqaga qimmat ablaqi. Kiyimlarini qara bularni. Benzin idishi nimaga kerak o'zi? Salom. O'ziyam zab jo'ja xoroz bo'psanlar. Bu nima? Qani berchi. Bardagi hodisani eshitdinglarmi? Yigitni qo'lini chopishgan. Ha, xo'jayin, bu hazil emas. Ilon to'dasining boshlig'i o'lgan. O'lgan deganing nimasi? Ana ular. Chanvon. Ha, Chanvon. Ular Chanvondan. Ularning to'dasini o'zlari bilan olib ketgan. Shunday bo'lgan. Ishonching komilmi? To'qimayapsanmi? Ishonchim komil. Ma'lumot aniq. Ular Chanvondan. Yaxshi. Hozir tejamkor so'ragandik. Jim bo'l. Mana 300 ming. Rahmat. Yanachi. Yana bo'ldi. Bor gap shu. Ha, nima? Yana biror gap bormidi? Umuman menga tafsilotlar kerak, ofitser. Qana tushlaring. Mana buni ol. Ol. Bu yerga. Bo'lmasa u yoqdan tush. Bu yoqdan mi? Yana qaytar, tushunmadim. Nima? Tarqaling. Voy, bu yoqqa o'tish mumkin emas. Qani? Suratga olmang, iltimos, suratga olmang. Xo'jayin bu yerga mas kesilgan-ku. Ha, bolalar bu yerda kopta o'ynab yurib topishibdi. Kriminalchilarni chaqirdingizmi, Yansok? Yansok. Kriminalchilar kelishyapti. Nega turibsan? U yerda suratga olishyapti-ku. Jin ursin. Bu g'ayrioddiy qotillik. Qani hammangiz bu yerga keling. Qani Dongyun. Bu haromilar bejizga tarqalishmagan. Barcha tana a'zolarini yig'ish kerak. Bu ishni boshqa biroq qilib ulgurmasidan. Tushunarlimi? Barcha burchaklarni ko'zdan kechiring. Yansak, bu yerga kel. Senga vazifa patrul xizmati bilan barcha chiqindi qoplarini yig'asan. Ularni ko'zdan kechirish kerak bo'ladi. Bora qol. Xo'jayin, o'ylashimcha bu ilon to'da boshisi. Uni chindan o'ldirishgan. Nima qilyapsan? Bu yer jinoyat joyi-ku, ha? Kechirasiz. Yuk mashinasi, ana bu yuk mashinasi, to'xtat. Darhol. Tezroq yugur. Nima gap? Ha? Nima bo'ldi? Yugur. Kechirasiz, to'xta. Politsiya. Biz mashinangizni ko'zdan kechirishimiz kerak. Birodar, bu sizning mashinangizmi? Bizni kechiring, tez tugatamiz. Men jinoyat joydaman. Bu yerda bo'laklangan murda bor. Kidini sassiqligini qara. Chiqindi mashinasi. Yo'q, undan emas. Hali tanasi kimnikiligi ma'lum bo'lmadi. Faqat qo'lini topishdi. Men qayta qo'llayman. Jinursin. Bo'pti, gaplashamiz. Topdingizmi? Yana bittasini topdik. Qo'y. Yigitlarni olib kel. Xo'p. Biz ham ilgari DNAni qandaydir kukundan qilinadi deb hisoblar edik. Lekin yanglishgan ekanmiz. Mana bu bog'lar bepoyon bog'lar. Bu esa haqiqiy olmalar. Xushbo'yligini aytmaysizmi? Bu esa zavod. Buncha olmani umringizda ko'rganmisiz? Zamonaviy. Mana men sevgan olma sharbati. DNAda hammasi haqiqiy. Bog'lar ham, zavod ham, sharbat ham. Biz tekshirib ko'rdik. Bu rost ekan. Katta miqdorda. Ha, sen o'sha. Bu avtomat buzuq ekan. Pullarimni yutib yubordi. Sizchi haromilar, nega tikilib qoldinglar, ha? Qayoqqa qochyapsiz? Hey, nima bo'ldi?
Sen iflos odamlar nomar yapsam mı? Bu yerde hamma narsangni ag'dar to'ntar qilmasimdan pullarni qaytar. O'ynasang to'g'ri o'yna. Bo'lmasa tuyog'ingni shiqillat. Nima deding? Oy, bas qil. Nima balo, kasalmisan? Ha. Men kasalman. Nega shovqin ko'taryapsan? Shukron to. Uzr, xo'jayin, men uzr so'rayman. Sizlar kimsiz? Xo'jayining qani? Bular kim bo'ldi? Xo'sh. Joningdan to'yganmisan? Xo'jayin ichkarida sizlarni kutyapti. Ilon to'da boshimi? Bo'lib o'tgan hodisadan xabaringiz yo'qmi deyman. Bunga bir qarang. Qarang, hech kim qochib ketmasin. Xo'p, qochaver. Siz kimsiz? Salom. Ha. Salom. O'tir. Judayam kelishgan yigit ekansan. Eshitishimcha ularga joyni sen bergan emissan. Ko'ngil ochmasganlarni ham bir o'zingga qiyin bo'lsa kerak. Bo'lmasam-chi. Joyinga tegmayman. Lekin o'yin avtomatlarini olib ketaman. Alloh sarayotgan bo'lsang kerak. Sen o'sha karaoke'dagi qo'lida boltali yigitmisan? Darrov yetib bordimi? Joningdan to'yganmisan? Xo'jayin! Qayerga ketyapsan, kalamush? Xo'jayin, tashqaridagilarni nima qilaylik? Chiqarsang o'ldim deyaver. Boshqa bu yerga kelma. Eshitmadingmi? Boshqa kelma dedim. Tushundingmi? Ketaver. Yuringlar. Xayriyat, pichoqbozlik emas, bo'ladigan ish berishibdi. Ha? Bor yo'q shumi? Biz axlatxonalarni ham tekshirib chiqdik. Lekin boshqa hech narsa topolmadik. Mana u kesilgan joylari boltani jarohatlarimi? Shunaqaga o'xshaydi. Lekin nega ular buncha ko'p? Uni tirikligida kesishgan ekan. Terisi tortilib ketibdi. Qon oqib turgan paytida zarba berishgan. Yovoylar. Nega hammasi tig'iz paytda sodir bo'ladi? Nega tig'iz? Nima desam ekan, men o'tgan hafta komissar bilan otamlashgandim. Men lavozim oshadiganlar ro'yxatida birinchi turibman. U hech qayerga aralashib qolmasligimni so'ragandi. Bu hozir muhimmi? Bu shunchaki muhim ishda. Kel, tezroq ularni tutaylik. Atigi 3 kishi ekan u. Aytishga oson. Yuringlar, ovqatlanib olamiz. Yaxshi. Bekorchi yaramaslar, borib yuvinib oling. Pul bering, xo'jayin.
Kırım çıkımı yazıp koyayım. Paypalarım hem tutulup gidiyordu. Bu hammas hocayın hesabıdan. Yigitlerge marhamat kılındı. Vay, başım ağırıp git yaptı. Onlar kesti sen bir, ben kamyonumda maşinada koldurup bana. Bu bakanamaz, ben seni kamyonunu alıp kegen ben. Yaramaz zıkına. Talagini pulu bor aka. Mana bu. Oy, joyingda tur. Bu meni hamyonim-ku. Hoy, to'xtang. Hoy, to'xtang, axir bu meniki. Yaramaslar bu yoqilg'iga-ku. Mana. Ay, yo, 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 yo'q. Jenor sine. Biz sizga bu joyni beramiz. Siz bizga oyiga haq to'lab turasiz. Men ijara to'lovi va sarf xarajatdan keyin chaqasiz qoldim. Demak, bizga pul to'lamaysanmi? To'lashga hech narsam yo'q. Pullar daraxt o'smaydi. Yitimgan. Sen o'zingdan soqit qilmoqchimisan? Aqldan ozdingmi? Qachon tamakirga aylanib qolding? G'azabim kelmasdan to'lab qo'y. Mendan nari tur. Men g'azablanishim mumkin. Joningdan to'yganmisan, yaramas? Agar shaqang bo'lmasa, o'lib ketishing mumkin. Barakalla. Mana bu ichimlik uchun. Rahmat. Yaxshi ish bo'ldi, juda yaxshi. Bu yerini yap da uyga bor. Yaxshi. Oy. Oy. Menga pivo olib kel. Biz yopildik. Menga pivo olib kel dedim. O senga yaxshi muomala qiladimi? Hoy. Biznesda munosabatlar bo'lmasligi kerak, to'g'ri aytdimmi? Yo, noto'g'rimi? Ha? Men seni munosabatingni o'zgartiraman. Mayli, men aytganingni qilaman. Bu men. Xitoy gangsterlar haqida biror yangilik bormi, ha? Chanvonlik yaramaslarni aytyapman. Men ular haqidagi barcha hisobotlarni tekshirib chiqdim, lekin ularni barchasi foydasiz. Xuddi ular umuman kelmagan. Nimozi ular? Ularni qora ajdar deb atashar ekan. Ular pul olish uchun hamma ishga qo'l urar ekan. Suratlari bormi? Bir necha kameralar ularni suratga olgan. Senga ularni jo'nataman. Tushundim. Rahmat. Men ma'lumotchimning gaplariga ko'ra, ular Chanvonda yomon nom qozonishgan ekan. Ular boshqa xitoyliklarga pul qarz berishgan. Qaytarishmagani desa barmoqlarini chopib tashlashgan. Oh, bu ahmoqlik. Axir ular hammasi ham yurtlar-ku. Meni terim xuddi go'daynikiday. Lekin oxirgi payt quruqlashib ketyapti. Ozgina surtib qo'ychi gardanimga. İlon to'dasi yigitlaridan kimnidir olib kelaymi? Ha, uni yordamchisini, uni olib kelasan. Yangi kelganlardan olib kel. Badanida ilon surati chizilgan bo'lsa. Tushundim. Tuxum yeysanmi? Yeyman. Albatta. Qonsak, tuxum yeysanmi? Yo, rahmat.
Mende poçak var eken. Ovsar, yaşılab arç. Keçirin. Nemege tuxum bunçalik kuruk? Bu kaynatılgende. Doğru. Şundayam, nega bu yerge öttün özü? Başkalar razvedge hizmeti de işleştin arzu kılışadı. Cinayet bölümü polisyanın yüreği hesaplanadı. Polisyanın yüreği meni arka kuragim. Uzlarının maharetini bekarge ketkizişadı. Hoş, senge yok yaptı mı? Bu parkta sayr kılışmasa? Lekin... Bu tanıklı gamgin joylar. Guvohnomangni ko'rsatsang, o'zlarini taroziga solishadi. Guvohnomani ko'rib, hamla qila boshlaydi. Bu hali endi ko'karyapti. Malaka bilan keladi bu. Aqllilik qilmay, ovqatingni yesang bo'lardi. Hammasi yaxshi. Bu mol go'shti. Ahmoq, bu qo'y go'shti. Gijjang bormi? Sekinroq ye, taomdan bahra ol. Menga yana solchi. Ko'proq, ko'proq sol. Mazali yo'shaydi. Bu hammasimi? Ochimdan o'lay deyapman. Nima yeysiz? Qo'y go'shti. Yana mi? Nima bo'pti, tushunmadingmi? Darrov qaramanglar. Hozirgina 3ta yigit kirdi. Men siz yebman. Bu o'shalar. Bu likopda qo'y go'shti olib keling tezroq. Katta porsiyani olib kel. Ahmoq. Qo'y go'shtini yoqtirasanmi? Albatta. Men esa yoqtirmayman. Biz uni har kuni yeymiz. Ichamizmi? Bu yo'q. Hoy. Hojatxona qayerda? Nangin, uning ortidan bor. Men uni ortidan boraman. Ahmoqlik qilma, uni bor yo'g'i poylab tur. Qani menga quychi. Zangun yaqinroq kel. Kechirasiz, olovingizni bering. Men sizlarni ilgari bu yerda ko'rmaganman. Qayerliksizlar? Hoy, o'lgin kelyaptimi? Ha, xitoylikmisizlar? Binshi, chiqish yo'lini yopib qo'y. Qanday yaxshi. Wonga, bu yoqqa kel. Ketyapman. 92000. Keling, sizga nima beray? Sen yaxshi misan? Qonsak. Qonsak. Tez yordamni chaqiring, tezroq. Tez yordam. Qonsak, hammasi yaxshi bo'ladi. Yaqaqa. Qochib ketdimi? Ketdi. Yanorsan. Men bu ifloslarni o'ldiraman. Eshiklarni yopib qo'y degandim-ku. U bilan tunni o'tkazsang, bu senga bir nima berar deb o'ylaganmiding? Uydan chiqa ko'rma, tushundingmi? Chiqa ko'rma, tushundingmi? Yaramas! Sen qanday yer bo'lding? Qani yiqilish ko'rchi, sendan qo'rqmayman. Noshud, yaramas! Sen... Men uchun o'zi nima qilding? Birgina do'konim bor edi xolos. Shundaymi? Qani meni. So'yib ko'rchi. Qani, bo'la qol. Kim u? Pastdagi qo'shningizman. Nega buncha shovqin ko'taryapsiz, ha? Yog'ingni shiqqilla, taqmoq. Yaramas. Nima sen?
Meni hududumga kirdingmi? Jurating yetindi ekan. Nega sizlar ilon to'da boshini o'ldirdingiz? Qarzini to'lamagan uchun. Qanaqa qarzi? Uni yigitlaridan biri Gelsu Chanvonda qartada katta pul yutqizgan. Shuning uchun uni bo'laklarga bo'lib tashladingmi? Qandaydir yangi bosqichdagi tentaklik. Qara. Ular hozir qayerda? Men chindan bilmayman. Ular ehtiyotkor guruh. Men hech narsa bilmayman. To'g'ri. Nimaga ham bilarding? Yaramas. Harom. Sen sotqin, ahmoq. Hozirgina mag'lubiyatni qabul qilding, tushunarlimi? Tushundingmi deyapman? Janob Quvan. Men uni o'zim o'ldiraman. O'tinaman, menga imkon bering. Birgina imkon bering. Politsiyachilar shifoxonasi. Qaysi palata? Mana shu, 533-chi. Mana otxonaga o'xshaydi. 6 kishilikmi? Qonsak. Isqor. Ahvoling qalay? Men yaxshiman. Salom. Bu seni qaldig'ingmi? Ha, bu Isqorma. Siz haqingizda ko'p eshitganman. Ha, mamnunman. Buning uchun kechiring. Doktor nima dedi? Bo'lishi mumkin bo'lgan infeksiya uchun men bu yerda 2 hafta bo'lar ekanman. Menga haligini ber. Bizni bo'linma barcha xarajatlarni qoplaydi. Bu haqida tashvish chekmang. Iskor bu jim tur. Yo'q, biz buni ololmaymiz. Iltimos, oling, iltimos. Birga tamaddi qilinglar. Yaramas, endi men 2 kishi uchun ishlayapman. Qachon qaytasan? Bu haqda ko'p o'yladim. Menimcha, bu ish bilan shug'ullana olmayman. Kechiring. Kechirim so'rama, tentak. Men aziyat chekkaningdan afsusdaman. Men shunchalik qo'rqib ketdimki, buni yengib o'tishga urindim. Lekin meni ilojim yo'q. Hamma ham buni his qiladi, lekin o'zlarini hech narsa bo'lmagandek ko'rsatishadi. Men 2 marta jarohatlashgandan keyin pichoqni ko'rishim bilan qaltiroq tutadigan bo'lib qolganman. Razvedka xizmatiga qaytasanmi? Qaytishni xohlagan bo'lardim. Yaxshi, sen haqingda gapiraman. Shunday ekan, ungacha yaxshilab dam ol. Ha? Hammas joyda, bolakay. Bor, palatanga bor. Bora qol. Salom, Pyonsik. Salom. Qora ajdarning yigitlari jim bo'lib qolishdi. Ulardan hech qaysisini ko'rmayapman. Bo'lmasa, Chan Isu yirtqichlarini ortidan kuzat. Ular aniq yana yurish qiladi. Bajaraman. Bo'pti. Bono. Ha. O'shanda meni deb lat yedingizmi? Jinur. Jinur sen. Hatto ko'rmayapman qayerim lat yeganini. Siz shifoxonaga borishingiz kerak. Qo'y, buni unut. Borib soya sousini olib kel. Qayerga ketyapsan? Senga soya sousini olib kel dedim. Ko'kargan joylarga yaxshi malham qo'yish kerak. Nima bu? Men buni xohlamayman. Bolakay, sekinroq.
Havayla bırak. Xuddi yosh bolaga o'xshaysiz. Voy yaramas ey. Qizdiradi, lekin keyin yaxshi bo'ladi. Og'riyapti. Bu ishing yoqyaptimi? Ha. Oying bilan uchrashdingmi? Ha, u yaxshi. Bo'ldi, yetadi. Boshqa erkak bilan yashayotganiga jahling chiqyaptimi? Bu menga tegishli emas. Uni o'z hayoti bor. Bunaqa o'ylashing yaxshi. Sen ham katta bo'lib qolding. Men 15 yoshga to'ldim. To'g'ri. Ha? Qani o'tirchi. O'tir. Ol. Madomiki ulg'aygan ekansan, qani ich. Siz meni ichishga majbur qilyapsizmi? Albatta. Ey, qayt. Kerakmas, xohlamayman. Ichib ol. Men sizga mazaliroq bir narsa beraman. Shuni naqd qilib bering. Katta yutuq. Yo'q, men 100 ming dollar yo'qotdim. Biz geldik hocay. Ahmak! Faydasız haramı! Bunu kim kıldı? Ha? İsu todası! Yavaşa seni! Ben onların hammasını öldürem. Şaşma! Hocayın vaktince kim duruşumuz neydi takır? Şaka giyiniyor. Ha, o bari yaptı. Yakın atrafta bu ne? Gözden kaçırmayın. Hocayın. Biz kendi suyunu topdik. Ha. Dokonga karar yol aldı. Ahmoqlar. Qalaysan endi? Kalamushdan tarqagan sichqonlar. Meni hududimda nega oralashyapsizlar? Nima deding? Itvacha! Miyasi aynigan cho'chqa! Hoy! Hoy! Bu yolg'ichilarni men tutdi. Aralashma degandim-ku. Yo'qol. Qosh qorayotgan joyga ket. Daf bo'linglar. Itvacha. Biz kechki ovqat paytida ko'rishgandik. Bu yoqqa. Pichog'ingni tashla. Qani, qayerga ketdi? Hoy. U qani? Chiq dedim. Chiq, iflos. Chiq dedim senga. Mana bu yerda ekan. Bu iflosga qara. Bu yoqqa qayt. Juda baland-ku. Joyingda tur. Joyingda tur dedim senga. Xaromi. Hech qayerga ketma. Qimirlama. To'xta. Yugurdik. Eshitaman. Xo'jayin,
vaqtlar sandrakni qo'lga olishdi. Nima? Biz Isu to'dasi ustida to'qnash keldik. Kechiring bizni. Yaxshilab qara. Bu sen, shunaqami? Yo'q deyapti. Shabkor. To'g'ri o'tir. Bu aniq sen. Hoy kel, to'g'ri o'tir. Sen. Sen osilib yurgan yigitlar. Ular qayerda? Gapirsang, shunda men seni jimgina Xitoyga qaytarib yuboraman. Yuxing Shao, u tilni bilmas ekan. Endi uni nima qilsam ekan? Shabi. Nima dedi hozir? Ovsar. Men ovsarmanmi? Voy Xitoy tezagi ey. O'lgin kelyaptimi? Jin ursin, shunaqangi charchadimki. Uni o'tqazing. U o'ziga advokat so'rayapti. Sen odamni bo'laklab tashlading, yana adolat so'raysanmi? Yaxshi. Yigitlar, unga advokat keltirib beringlar. Albatta men senga advokat topib beraman. Bir daqiqa vaqt ber. Men biroz tashqariga chiqaman. Bu majruhning g'alabalari bugunga yetar. Ketishi mumkin. Yaxshi. Yaramaslar, xitlar. Uni ushla. U advokat so'rayapti. Ha, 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 advokat. Yura qol. Bu janob Shoker. Unga salom aytib qo'y. Ko'ylagini yechib, panjaraga o'tkazib qo'yinglar. Yaxshi. Qarni o'rningdan tur. Ko'rdingmi? Koreyschada yaxshi gapirar ekansan. U gapirdimi? Qani, hammasini ayt. Biz vaqt yo'qotyapmiz. La'nat xitlar. Itdan tovqaganlar, seni bo'laklab tashlayman. Shundaymi? O'zingni bos, o'zingni bos. U tushunmayapti. Hammasi yaxshi. Sen yaxshisan. Xo'sh, gapir. Politsiyachilarni bunday qilishga haqqi bormi? Ha, bunaqa qotillar bilan shunday qila olamiz. Seni nima qilsam bo'larkin, ha? Meni ahmoq deb o'ylayapsanmi? Tilini tishlab olyapti, og'zini och. Sochiq olib kel. Og'ziga tiq. O'zingni yengilmas deb o'ylaganing yetar. Nima qilamiz endi, tilini tishlab oldi-ku. Yoshing bilan tabriklaymiz. Meni qadrli o'g'lim. Menga Koreyada yashashim uchun qulay muhit yaratib berganing uchun rahmat. Men seni yaxshi ko'raman. Tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Janobjon, bu yoqqa chiqing. Kechamda. Ularni opchib, doirada aylantiring. Kechamda aylansin. Ha, ha, shunday qiling. So'raymiz, shunday qiling. Qani? Barakalla. Men seni yaxshi ko'raman. Qanday yaxshi kun. Turinglar, raqsga tushamiz. Bu yaramasni ushlanglar. Itvacha. Iflosni ushlanglar. Bu Garibon tumanidagi banket zali noma'lum shaxs qo'lida olov o'chirish moslamasini purkab, zaldagilarni sarosimaga solgan. Undan keyin boshqa bir noma'lum shaxs qo'lida bolta bilan mehmonlarga tashlangan. Ma'lum bo'lishicha, bu raqobatda bo'lgan ikki to'daning o'rtasidagi jang bo'lgan. Tashqariga. Ular baribir ozodlikda bo'lishadi. Unda jinoyat bo'limini nima keragi bor? Bizga odamlar yetishmayapti.
Konsak ham ketdi. Sen shuning uchun bu ishni eplolmayapsanmi? Nima haqida gapirganimni tushunding, shundaymi? Odamlarning iziga tushish uchun senga butun bir bo'linmani jo'natishim kerakmidi? Bu meni xatoyim. Do'kon egalari hamkorlik qilishdan bosh tortyapti. Jin ursin. Nega? U itvachalarni deportatsiya qilamiz, lekin ular yangi pasport olishadi. Mahalliy aholi badalini to'lashdan qo'rqyapti. Biz bu bilan hech narsa qila olmaymiz. Axir bizga qachondir yordam kerak bo'lganmidi? Gap bu ifloslarni hibsga olish haqida ketyapti axir. Nima, biz tepaga tuflab o'tiribmizmi? Ko'ra bu ahmoqlarni qidirda top. Nega unga yopishib oldingiz? Ketdik, ikki og'iz gaplashib. Bor ularni top, qo'yvar. Sen shu yerda o'tir. Tinchlan, esini yegan. Bo'ldi, o'zingni bos. Hozirgina nima deding? Itvachcha. Qani bo'lsin o'sha. Qani bo'la qal, yur, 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 bo'l. Mendan nari tur. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'lim emas bu, xudo biladi nima. O'zingni bos. Qani, qani bo'la qal, bo'l, bo'l. Senga nima bo'ldi, ha? Diqqat bilan eshit. Uddalasang, lavozimingni oshadi. Söz beraman, seni lavozimingni oshiraman. Menga qizig'i yo'q. Biz ularni tutamiz. Shuning uchun yigitlarga tegma. Qachon men ularga tegdim? Ularni biroz shoshirib bo'lmaydimi? Qilayotgan ishimiz yo'qda bo'lyapsanmi? Ularga bir qara, 2 haftadirki xaloyiga borishmadi. Biz sen bilan 15 yildan beri ishlaymiz. Buni nima ekanini bilasanmi? Menga yoqyapti deb o'ylayapsanmi? Meni tayanchim yo'q. Ular esa menga qarab nafas olishadi. Men tushundim. Faqat sen o'zingni ularni boshlig'iday tutma. Ularga yumshoqroq muomalada bo'l. Lavozimim oshishi haqidagi o'y hozir oxirgi o'rinda turdi. Kapitan! Nima? Komissar siz bilan uchrashmoqchi. Aqldan oziz kech gapmas. Siz bilan ham. Meni nima aloqam bor? Bu ancha yaxshiroq. Salomatlik tilayman. Chaqirtirganmidingiz? Kiringlar, o'tiringlar. Bu Seul jangovar bo'linmasidan kapitan Kan. Kapitan Chond va Iskvarmar bu tergovni olib borishyapti. Xayrli kun. Nega jangovar bo'linma bu yerda? Sizning gumondoringiz Xitoydagi maxsus qidiruvga berilgan jinoyatchi. Menga kecha Xitoydan rasmiy so'rovnoma keldi. Uning ismi Chan Chen. U Harbin to'dasida majburlovchi bo'lgan 300 ga yaqin odam. Harbin? Nega bo'lmasa u bu yerda? 2000 yilda uning boshlig'ini hibsga olishgan. Shuning uchun u noqonuniy yo'l bilan Pusanga suzib kelgan ekan. Har qanday holda ham bu ishni jangovar bo'linmasiga jo'natishgan. Tushunarlimi? Nima? Nega? Boshqarma meni yeb tashlaydi dedi. Meni yoshimda. Biz deyarli oxirgi bosqichdamiz. Yana ularga hamma narsani berib yuborish avvalroq o'ylash kerak edi. 2 oy nima qildingiz? Kapitan, siz bizni operatsiyamiz haqida bayonot bermadingizmi? Albatta, nima uchun? Gap shundaki, nima uchun? Biz hozir 3 ta kallakesarning iziga tushdik, lekin ularning to'dasi ancha katta. Biz ularning harakatlariga ko'ra operatsiya olib bormoqchimiz. Ha, u quloqqa lag'mon elyapti. Sen jag'ingni yum. Bu sizni birinchi sahifada bo'lishingiz uchun imkon bo'ladi. Siz o'ylaysizki, shoshmang. Hibsga olish mo'ljali qancha? 5 ta yo 6 taga yaqin. 25 ta. Ha, 25 ta. Kamida 25 ta. Sen nimalar deyapsan o'zi? Ularni izini topish qiyin bo'ldi. Rejamiz tayyor. Oxirga yetkazishimizga ijozat bering. Agar ularni qo'lga ola olmasak, boshqalarga ham mayli xalal bermaymiz. Yetar! Nima? Nega baqirasiz menga? Bu ahmoqni nima degan eshitding-ku? Hoy sen! Uni gapiga qarang. Sen kimni ahmoq deyapsan? Qani kel. Nima qilyapsan? Kel dedim. Kelinglar, tinchlaning, gaplashib olamiz. Tinchlaning. Sen tashqari bu yerga kel dedim. Tinchlaning. O'zing kel, qo'rqoq. Tinchlaning. Hoy sen, o'tir joyingga. Hali seni lavozimingga masalan turibdi. Yoki uni tutasan, yoki ishdan bo'shaysan, tushundingmi? Yaxshi, rahmat sizga. Tashqariga chiqing. Kel, gaplashib olamiz. Qani ko'ramiz. Buning uchun sizdan uzr so'rayman. Qani qo'l siqishib hammasini unutamiz. Kapitanga ayt. Tiling boshing. Bu oson ekan. Albatta sen hamma narsa qila olasan, lekin men Iskvar
Rahmat oshna. Yuzing qalay? Hozir yaxshi. Endi qaytsang bo'ladi. Hech bo'lmasa o'tirib biror nimani yozib o'tirasan. Men bir plastik jarrohni bilaman, kerak bo'lsa ayt. U seni yangi odamga aylantiradi. Agar u shunchalik yaxshi bo'lsa, o'zing bora qol. Sen yana bir marta shunday desang, men bilan borasan. Ko'rishamiz. Ko'rishguncha. Yoqimli ishtaha. Bormaysanmi? Meni qornim och emas. Qachon boshlay olasiz? Qoldirishga sabab yo'q. Bugunoq boshlayman. Meni narxim boshqa. Qo'shimcha haq olaman. Bu nima degani? Yarim million yetarli emas degani. Kamida $1 million kerak. Ha, erkak kishi labzda turishi kerak. Men qarorimni o'zgartirmayman. Million oxirgi baho. Bizni ahmoq deb o'ylayapsizmi? Ha? Yarim millionni o'zi ham ko'p. Qolgani esa arzimas pulga ham hal bo'ladi bilsangiz. Janob Quak, menga bunday qaramang. Tushunarlimi? Men sizga 100 ming avans beraman. Kulyapsizmi? Menga 500 000 shu onda kerak. Bu bizning birinchi kelishuv. Men o'zimni sug'urta qildirmoqchiman. Xuanni bir yoqlik qilsangiz, qolganini olasiz. Kim u Xuan? U Garibon tumanida bir necha barlarga egalik qiladi. Ishonchim komilki, u bilan tanishsizlar. Siz uni menejerini qo'lini siqib qo'ygandingiz. Mana nima uchun men aynan sizni tayinladim. Shoshilinglar! Bu nimasi edi? Xo'jayin ketish kerak! Ketish kerak, xo'jayin! Bunu kolga alın. Rüzgarlar onu. Ishongim kelmayapti. Ular kim edi o'zi, ha? Seni kim yolladı, ha? Kim yolladı? Oldu. İtim gel. Diktorlari. Senlerge Brown işiga aralashma demagan mıdım? Nima? Xuan qani. Sen noqulay payt kelding. Ket. Meni kim deb o'ylayapti bu, ha? Nima deding? Hozir kayfiyatim yo'q, yo'qol. Tonki. Tonki. Indamaylar. 10 ta baquvvat yigitlarni topib, oldimga jo'nat. Hoy. Meni sabrimni sinayapsan. Senga hech narsa qilma degandim. Uni kuppa kunduz kuni ko'mib qo'ymoqchimisan? Nima, bunga ko'z yumib, indamay turadi deb o'ylaganmiding? U yigitlarimdan biriga qo'l ko'tardi. Bosh tutdingmi? Qani tutganing? Tishing o'tmagan narsaga nega churanasan? O'zing nima zo'rmisan? Miyangdan buni chiqarib tashlayman hozir. Sen axir meni yaxshi bilasan. Men uni topmagunimcha va hisob kitob qilmagunimcha tinchimayman. Ha.
Ertaga uchtasini politsiyaga topshirishim kerak. Sababchi? Bittasi zo'ravonlik hujumi uchun, ikkinchisi davlat mulkini buzgani uchun o'tirish kerak. Keyin mana bu la'nati o'qotmas nimchani kiyib ol. Ahmoq. O'zingki. Men qo'limdan kelganini qildim, lekin tez yordamsiz ish bitmaydi. Rahmat. Kechiroq haqingizni beraman. Yaxshi. O'zingizni ehtiyot qiling. Sen mendan nimanidir yashiryapsan, ha? Nima deyapsan? Tur. Tur. Ering hech narsani eslatib o'tmaganmi-da? Yo'q. U hech narsa demadi. Voy, suyuq oyog'i. Men toqat qilolmaydigan ikki narsa bor. Menga yolg'on gapirishganda va o'g'irlamoqchi bo'lishganda oxirgi marta so'rayapman. U nimadir deganmidi? Men uni bunda yo'l tutishini bilmagandim. Ont ichaman. U kimga ishlaydi? Ular Xivandan kelishgandi. Xivandan? Quloq soling. Biz hammani yaxshilab ko'zdan kechirib chiqamiz, xo'pmi? Bo'ldi, bo'ldi, tinchlaninglar, bo'ldi. Iltimos, diqqat qiling. Bizga o'z vaqtingizni ajratganingiz uchun rahmat. Bilganingizdek, qora ajdarlarni boshqarib bo'lmay qoldi. Men ko'p shikoyatlar eshitaman. Biz butun to'dani qo'lga olishga qaror qildik. Lekin bizga sizning yordamingiz kerak. Avval eshitinglar. Biz ko'plarni tanib ololmadik. Uning ustiga yangilar ko'p. Shuning uchun bizga juda qiyin bo'lyapti. Agar sizlar bizga kichik bir ma'lumot aytganingizda, biz yordamchilarni chiqarib ularni qo'lga olardik. Birgalashsak uddalardik. Bizni sizlarga ishonadi deb o'ylayapsizmi? Atrof to'la quloq bo'lsa, buni nima keragi bor? Bu qanday odamlar ekanini bilasizmi? Birgina xato va ismingni ham esla olmaysan. Men bunday majlislardan o'zimni yomon his qilaman, juda ham. Shuning uchun ham ular bizdan yordam so'rashyapti. Bo'ldi, yetar. Boringlar. O'rtoqlar, nimadan qo'rqasiz? Shuning uchun ham sizlarga zo'ravonlik qilishadi. Namuncha qo'rqmasangiz. Jim bo'l, mushqa. Qayerdan ham bilarding? Lekin men haqman. Ular yordam so'rashyapti va siz esa qochishga urinyapsiz. Hali ancha o'zingizni qurbon qilib ko'rsatasizmi? Umrbod o'q otmasdimcha kiyib yurasizmi? Men o'zimga bu narsani yeb ko'rmayman. Shuning uchun ham bu yerda ishlayapman. Lekin ortiq chidolmayman. Doimiy qo'rquv bilan yashab bo'lmaydi. Tushunyapsizmi? Men 15 yildan beri shu ish bilan shug'ullanaman. Agar ularni qo'ldan chiqarsak, qurbonlar soni ko'payadi. Ular qonunni mensimaydi. Shuning uchun sizlar ularni tutishingiz kerak. Biz hammamiz bir hududda yashaymiz. Meni shu yerlik ekanimni sizlar bilasizlar-ku. Men o'z shahrimni har xil kalla kesarlardan tozalamoqchiman. Shuning uchun ham sizlardan ko'mak so'rayapman. Yaqin bormang, ular xavfli. Faqat suratga olishingiz mumkin. Ha, bu eng xavfsiz usul hisoblanadi. Tushunarlimi? Menga katta yordam berding. Men bittasini tanidim, lekin ana u ikkisi yangi kelgan. Faqat bittasi ekan yomon. Xivanni tekshirayman. Ha. U faqat yakshanba kunlari ishda bo'ladi. Men yaxshisi ularni hammasini o'ldirgan bo'lardim.
Yana biror gaping bormi? Hech narsa xo'jayin. Reket nima bo'ldi? Ular hozircha yolg'on gapirishdi. Bu bilan tezroq shug'ullan. Yaxshi. Do'konni yopmoqchimisan? Unda haqqini to'la. Iltimos, unday qilmanglar. Bu nima degani? Bu haromlar 500 dan 1000 dollargacha siqib chiqarishyapti. Istalgan payt kelishi mumkin. Men to'lashdan bosh tortganimda meni o'ldirish bilan popsa qilishdi. Ularni ilon to'dasi bilan tili bir. Menikiga tez-tez kelib turishardi. Atrofni chidab bo'lmaydigan darajada vayron qilishardi. Pul uchun har kuni kelishardi. Pul bo'lmasligi ham mumkinligi ularga baribir. Jamiyat chiqindilari. Tamagirlik bilan tez-tez kelib turadi. Agar bu davom etsa, biz do'konlarimizni berkitamiz. Boshliq o'lpon uchun kelmaydi. Shotirlarini jo'natadi. Odatda ular 1000 dollar olib ketishadi. Balki undan ko'proqdir. Yanbianlik to'daning hududi Garibon tumanidan boshlanadi. Qorajlar to'dasi boshlig'i Chenchi. Avtomat o'yingohlar zalida o'ralashib yurishdi. Shunchasi qayerdan paydo bo'ldi? Ular butun shaharni nazorat qilardi. Ulardan biri boshqaruvchilikni o'z bo'yniga oladi va to'dagi odamlarni jalb qiladi. Umumiy soni qancha? Hozircha 26 ta. Sen naqni shonga tegibsan. Hammasini tutishga 2 kun ketadi. Bir kunda ulgurishimiz kerak. Buni iloji bor deb o'ylayapsanmi? Birgina xato qilsak, ularni qo'ldan chiqaramiz. Bizda buncha odamlar yo'q, axir. Xayrli kech. Qaysi shamol uchirdi? Menga reja kerak, aniq faqat. Bu kostyumingda sendan ko'z uzib bo'lmaydi. Ikki guruhga bo'lining. Menga qachon uchrashuv tashkil qilasan? Siz bilan ikki og'iz gaplashib olsam bo'ladimi? Albatta, yur men bilan. Yur. Yaxshi. Piva ham olib oling. Yaxshi, yaxshi. Chan, chan, nega meni hech kim eshitmaydi? Mana, yeb ol. Men qovurilgan tovuqni yaxshi ko'raman. Bu yerda unaqasi yo'q. Nima bo'ldi? Kelasi haftaga biz Xitoy ofitserlarining kelishini kutyapmiz. Bu ishni jangovar bo'limiga topshirishni buyurishadi. Biz harakat qilishimiz kerak. Bizni chetlashtirishadimi? Ha, bu komissarning buyrug'i. Sizning gumondoringizni vataniga jo'natib yuborishadi. Ha, mayli, ketish kerak. Ko'rishguncha. Ha, aytganday. Qaytganidan keyin unga nima bo'ladi? Unga o'lim jazosi tayinlangan. U o'ladi. To'xtang, uni olib keta olmaysiz. Bas qiling, hammasi tugadi. U ortga qayta olmaydi. Bu yuqoridan kelgan buyruq. Uni ustiga politsiya ham shu yerda. Uni olib ketinglar, bemalol. Ana. Qanday qayor? Ushlang uni. Qo'lingni tort. Meni qo'yib yuboringlar. Gaplashib olay. Yaqaga. Endi diqqat bilan eshit. Channi qayerdaligini aytsang, Koreys qamoqxonasiga o'tirasan. 2 oydan keyin ozodlikda bo'lasan. Ular bilan birga borsang, o'zingga o'lim jazosini imzolagan bo'lasan. Yaxshilab o'yla, oxirgi imkoning. Bu seni oxirgi imkoniyating. Isqvar bo'lganicha bo'ldi. Qani yur. Hoy, hoy. Ketdik. Aeroportga. Hademay suv jarayoni boshlanadi. Lekin sen qochib qutula olmaysan. Shuning uchun himoyachi tayyorlamasang ham bo'ladi. Yaxshisi, bu pullarni menga ber. Ha? La'nat o'zlar. Yo'qotib qo'ymang. Kelishuv amalga oshmadi. Bu yaxshilikka. Ular juda ham ishonchli emas. Tushundingizmi shuni? Qanaqa joy bo'ldi bu? Hatto tuzukroq dealer ham topa olmaysan. Qanaqa dealer ekan? Seni nima ishing bor? Balki sizga foydam tegar. Qanaqa yordam?
Qanaqa desangiz shunday. O'zingizni ehtiyot qiling. İş bitkende qo'ng'iroq qilasan. Ha. Albatta qo'ng'iroq qilaman. Ketdik. O'tiring. Barakalla azamatlar. Ular juda mos tushibdi bir-biriga. Ajoyib aktyor ekan. Men hozir yuragim yorilib ketadi deb o'ylagandim. Lekin baribir o'ldi. Bo'ldi, minnatdorlik bildiraman. Sen juddalaringmi, ha? Ma. Chin ko'ngildan. Rahmat. Biz bu uchun harakat qilmagandik. Qaytasan aysanmi? Ha, unda qaytarib olaman. Ay, tegmang. Sizga nima bo'ldi? Sizlar bu uchun harakat qilmagandingiz. Og'zingizga mahkam bo'linglar. Albatta. Ah, juda mazali. Nega yemayapsan? Qanol. Ular seni shunchaki qo'yib yuborishdimi? Ularni yo'lga chiqishganda tekshirishmas ekan. Nega aynan sendan so'rashdi? Dallol topolmaganliklarini aytishdi. Tuzoq emasligiga ishonching komilmi? Koreya politsiyachilarini nafsi xatolarga otgan. Agar ular ahmoqlarni bunga tortishga urinsa, buni evaziga yaxshigina foyda ko'rsak bo'ladi. Bunga ishonishimni istaysanmi? Yante. Eshitaman. Boltani olib kel. Bu ularning molidan namuna. Ularda bu og'udan 100 kilo bor. Ular molni Xitoyga olib o'ta olmaydi. Shuning uchun ham bu yerda sotishni istayapti. Sen bilan shaxsan uchrashmoqchi. Kelishib olish uchun. Bizda bunday vakolat yo'q. Ovqat yemaysizmi? Sizni tushundim. Bizga maxsus sharbat berishmaydi. Bo'lmasa patrul xizmatdan so'ra. Bu nima? Ko'rsatchi. Jinoyatga sherik bo'lganlar ro'yxati. Hammaga tarqat. Hamma to'plansin. Qancha imkoniyat bo'lsa, shuncha odam to'plang. Zinhor qo'ldan chiqishiga yo'l qo'ymang. Kerak bo'lsa uxlamasdan ishlaymiz. Xo'p bo'ladi. O'rganib chiqing. Sixin va Ansan bilan shug'ullanadi. Men esa o'zimga Garibon va Derimni olaman. Mashinalar nima bo'ldi? Bizda kichik yengil mashina va patrul mashinasi bor. Qo'ng'iroq qilishyapti. Jim, hamma jimlik saqlasin. Jim. To'xta. Bola qol. Alo. Men xo'jayin bilan gaplashdim. Qayerda ko'rishamiz? Chuval mehmonxonasi barida. Darimo stansiyasi yonida. Kech soat 9 da. Tushundim, o'sha yerda ko'rishamiz. Xo'sh, 9 da kelishadi. Qo'lga tushdi ablaqlar. Oyog'ingizni qo'lingizga oling, ishimiz juda ko'p. Sizlarga qoyil, bu kuncha yeyveringlar. Rahmat.
Bunaqa joylarga ko'ngil xushlik qilgani kelishadi, ishlaganimiz. Qani yuringlar. Qani ketdik yigitlar. Xayrli kech. Sizga ham. Hamma xodimlar ketdimi? Biz 7-chi xonani band qildik. Bugun biz Chenchanni qo'lga olishimiz kerak. Hech qanaqa xato bo'lmasin. Tushunarli. Tushunarli. Keyin men aralashaman. Kimni izlayapsiz? Mama qaldiroq va ajdarni. Mama qaldiroq va ajdar, sizlarga mehmon bor. Vay ablaqlari. Miyakka ki. Ana senge. İtvacı. İtvacı. Kol geçiştin mi iflas? Vay kolum. Kolum ısınıp kaldı. Yapıştığı bilemezsen onu da açış gerek. Tentek. Mana senge. Aka, men butkul asabiy holatdaman. Men ham. Hali kelishmadimmi? Hali tinch. Yo'lak bo'mbosh. Nişon yetib keldi. Tushundim. Kelishdi. 10 obyekt binoga kiryapti. Sizlarda hozir xitoylik mijozlar bormi? Ha, 7-chi xonada. Ular kirishyapti. Tayyorlaning. Tekislan. Nima bo'lyapti? Meni yigitlarim, ularni sizga tanishtirmoqchi edim. Salom. Salom. Chenchan qani? Qani u? Anchadan beri ko'rishmadik. Boshlig'ing qayerda? Hammangni qirib tashlayman. Lanat. Direktor Xuan. Lanat. Yo'ldan qoch. Yo'ldan qoch. Yesini yegan. Ablah. Ahmoq. Toxta! Oyog'ing singan. Ay, toxta! Toxta! Kamchon politsiya mahkemasi. Oyog'im. Jinursan. Ablah!
mana senga. Vasi qo'lingni tort. Yaramas. O'drama. Mana. Yo'qo. Mana. O'ldiraman. Qaraylar nima bo'lyapti? Bo'lsang-chi qaromi. Shoshma. Bo'g'ilib ol. Mehmonxonadan voz kechmasang o'lib ketasan qaromi. Nima? Qo'kida. To'xtang. Biz turgan joyini aniqlash ko'rinyapti. Tutqich bermas iflos. Xonsak. Men channi topdim. O'zing qayerdasan? Garibonda. Bunga aralashma, men o'zim yetib boraman. Nima gap? Nima bo'ldi? Bo'la qol. Chenchanning izi topildi. Biz uni qayerdanligini aniqladik. Xo'bilida. Hamma mashinaga. Voy la'nat. Jinursan. Nima bo'ldi? Xitlar hammasini oyog'ini osmondan qilishdi. Qochish kerak. Zudlik bilan. Mashinadan tush. Iska uchkalamush. Qani? Buni qo'yib yubormang. Ortidan boring. Xo'p bo'ladi. Tezroq qimirlang. Menga suv olib keling. Biz yopilgandik. Nima? Bu men. Mehmonxonani hal qildim. Direktor Xuanni o'ldirdim. Ha. Men zudlik bilan Xitoyga ketishim kerak. Shunday ekan pul jo'nat.
Shunchaki pul jo'nat. Yana nima tekshirish kerak? Tushundim. Qayerda? O'sha yerda ko'rishamiz. Ha. Xitoy valyutasini olib kel. Men uyaqa boraman. Sizlar esa buyaqa, boshqa tarafni qidiring. Hamma burchakni qidiringlar. Biz yaxshi restorani ko'chasidamiz. Bu itemgan qayoqqa ketdi? Men bandman, nima gap? Aka, bu iflos chanchan. Direktor Kuakka ishlagan ekan. Kim ekan u jin ursin? Sehirlik direktor Kuak. Mehmonxona quradigan tovlamachi. U chanchanni meni binoyimni vayron qilishga majbur qilgan. U oldinga bordimi? Mehmonxonamni siqib olishga harakat qildi. Tovlamachi direktor Kuak. Men borishim kerak. Shoshma, men bandman. Buva! Buva! Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Ahvolingiz qanday? Jin ursin. O'rningizdan turing. Nima bo'ldi sizga? Yaramas. Bono! Bono! Seni, seni o'sha. Bono, ko'zingni och. Bono, bono, ko'zingni och. Chida, kichkintoy. Chida, bolam. Amaking seni davolatadi, tushundingmi? Amaki. Men shu yerdaman. Xitoy. Nima? U Xitoyga ketmoqchi. Xitoyga. Tushundim. Men albatta uni qo'lga olaman. Bola qoling, qo'zg'aling. Quloq sol. Hozirgina sen aytgan o'sha Ablah qayerda? Hey! Bilmayman. U tarqatishga ogohlantirishsiz ketdi. Men tekshirdim. Xivanni binosiga hujum qilishgan. Qo'zg'alyapman. Shunday ekan pulni tayyorla. Men unga pul to'lamayman. Nima? Men nima jinni bo'libmanmi? Suvdan quruq chiqmoqchimisan? Men hech qachon jinoyatchilarga pul to'lamoqchi bo'lmaganman. Direktor Kuak. Ushlanglar uni. Qo'yvor! Qo'yvor! Qo'yvor deyapman senlarga. Tusagan ishini qilish kerak emas. Bu nima? Seni pullaring. 500 ming dollar.
Meni chuv tushirmoqchimisan? Naqd pul bilan samolyotda qanday uchaman? Bu pullar bilan istagan joyingga keta olasan. Tushunyapsanmi? Men senga ishonmayman. Men jiddiy aytyapman. Agar aldayotgan bo'lsang, tamomsan, tushundingmi? Tamomsan. Ha, tushundim. Yormusun? Mahluk. Çünkü saçını işletipsen o, o'zing esa soliq to'lamaysan. Sen yolg'iz misan? Hali uylanmaganman. Essiz chiptang. Endi uchib keta olmaysan.
uçki yaptı. Ya, tuttu ya. Soğuktu. Çan çan kanı. Hocat konadı. Alıp çıkayım. Hop oladı. Soğuktu. Ya, şiş boldu. Hiç kısı yok. Ben bu yerine kadar tontak. Keşir. O'zing bir yog'lik qilarsan. Xijolat bo'lma, men hammasini to'g'irlayman. Shifoxonaga bor, xo'pmi? Yaxshi. Kechirasiz. Ha. Uni boshlig'i sizmisiz? Ha. Ha, katta zarar yetkazilgan, dalolatnoma tuzish kerak. Biz jangovar bo'linmadanmiz, balki keyin tuzamiz. Lekin zararni qoplash kerak. Hujjatlaringizni mumkinmi? Qalay, u bilan hisoblashib oldingmi? Sen qayerdasan? Uyga ketyapman. Endi sendan hech qanaqa qarzim qolmadi. Ketdik. Direktor Von Noldiga boramiz. Qani chiqamiz. Chiqamiz dedim. Bu ahmoqni itarib yubor. Itarib yubor dedim. Qachon yetib keldingiz? Men ochman. Ana u yerga o'tar. Xush kelibsiz. Qachon yetib kelding deyapman, hoy jinni. Koreys tilida gapir. U bilan ehtiyot bo'l. Kechirasiz. Chapga o'ting. Bo'shashmang. Qani, tezroq. O'tinglar. Ko'zlar yerga. Tezroq bo'l. Barakalla. Xuddi shunday. Qani qani. O't. Rahmat. Yerga qarab o'tir lanati. Men ochman dedim. Ochman. Oh, ko'pligingizni qarang. Chiqyapti, chiqyapti. Kapitan, shu rostmi? Kelinglar, shuni kechroq matbuotda uchrashib gaplashamiz. Bir daqiqa, siz to'da boshini hibsga oldingizmi? To'da boshinimi? Ha, albatta. Ha, nima gap? Oxira. Jim-jimilar, bu xo'jayin. Komissar, sizga aytgandim-ku, biz hammasini qo'lga oldik. 30 ga yaqin odammi? 30 ga. 30 ga yaqin. 30 ga. Men o'zim haqimda gapirayotgandim. Ha, hammasini men qildim. Men chiqdim va bizning ko'zlarimiz to'qnashdi. Men ularni darroq qo'yib yubordim. Salom. Salom. Uni o'takasi yorilib ketdi. Ko'zimga nimadir. Qanaqa ovqat xohlaysiz? Akula sho'rvami yoki qisqichbaqami? Qitiq-qitiq yesa bo'lardi. Yo'q, sho'rva bo'lmaydi. Sizlar yaxshi mehnat qildinglar. Men sizlarni sojo go'shti bilan mehmon qilaman. Rahmat. Bo'lmasa kanonga boramiz. O'sha yerda tamaddi qilamiz, shundaymi? Yo'q, yo'q, shu yerga boramiz. Haqiqiy sojo yeymiz. Bo'lmasa alohida xonalari bilan. Yuringlar, ortimdan. Axir bu yerda sixga tortilgan qo'y go'shti-ku. Alohida xonalar yo'qmi? Keling, bizda xonalar ko'p. Ularda xona bor. Lekin sojosi yo'qda. Buyurtma beramiz, kiringlar. Ey, kichkina rolaganda buyurtma beramiz. Yo'r, tamaddi qilib olamiz. Bayramni ham davdala qilamiz. Sog'do! Bunchun seni komissar chaqiryapti. Bu juda muhim. Kim Chon jangovar bo'linmasi ofitserlari 2004-yilda 30 nafar kallakesarni hibsga oldi.